Siz uxlaganingizda ko'zingiz bo'laman, haligi eshitmaganingizda quloqingiz bo'laman. U bu sirlaringiz bo'lsa, yashiraman. Jahli chiqqanda ko'zingizga ko'rinmay turaman. Bunda yaxshi joylaringiz bor. Nimaga aynan bu yerni yaxshi ko'rasiz? Rostanam birga mehrim boshqacha. Oyoqlaring gapirmoqchi edi. Nima bo'ldi? Nafasing tiqilib qoldimi? Yaxshi qizga o'xshayapsan. Oy, asablarim rosa charchabdi. Bir marta bo'lsa ham sen yengilganing tan ol. Yengilmadim. Sen g'iromlik qilding. Oy. Endi o'zgargan joyini Nargizaga biz aytamiz. Dilbek esa ayta olmaydi. Chunki Dilbek qamalib ketadi. Boshqa bo'lmaydi. U boshqa mavzu. Qani, bitta raqsga tushib berchi. Istasang, musiqa qo'yib beraman. Sabriya, yutqizdingmi? Endi chidashing kerak. Chidamas ekansan, yutqizishdan oldin o'ylashing kerak edi. Mayli. Qaytgancha sen raqs nimaligini bilmaysan-ku? Mayli, ozgina vaqt beraman. Raqsni o'rganib olgin. Bo'lmasa, yana sharmanda bo'lmagin. Hozir. Assalomu alaykum. Assalom. Keling. Shahar jinoyat qidiruv bo'limidan Turdiyevman. Xizmat kerak. Bezovta qilganim uchun uzr. Uchastka noziriga qotillik bo'yicha murojaat qilgan ekansiz. Ha, men telefon qilgandim. Shu uyda yashovchi fuqaro, ya'ni sizning turmush o'rtog'ingiz.
Mahmud Kamolov'ni ishi bo'yicha savollarimiz bor. Xo'p, qaraqa savollaringiz bor? Ishkariga kirib, Bafurja gaplashsak bo'lmaydimi? Mayli. Kelinglar. Kelinglar. Opa, seni tushunmadim. Nega endi bir sakrab arig'ni bu tomoniga o'tib olding? Men hech kim tomoniga o'tganim yo'q. To'g'risini aytdim, xolos. Yutqazdingmi? Endi ko'nikishing kerak. Sen tashqarida nimalar deb maslahat berding? Endi o'ylamasdan gapirgan bo'lsam kerak. Tova, chumayapman. 2 daqiqada jin chalib ketibdi-da. Ha, jin chaldi. Kechqurunlari seni ham jin chalyapti-ku. O'zgarib qolyapsan. Yo'g'i, qachon o'zgardim? Tuhmat qilyapsan. Men tuhmat qilayotgan bo'lsam, sen rostini ayt, sendan eshitdik. Kechqurun qayerda eding? Ming marta aytdim-ku. Ko'chalarni aylandim. Kim bilan uchrashding? Hech kim bilan uchrashganim yo'q. Uchrashmagan bo'lsang, o'zing bilasan. Sen qizni to'g'risi tezroq yerga berish kerak shekilli. Bo'lmasa, tamom qilasan. Ha, Yulduz opaga ham aytsam bo'lar ekan. To'yni tezlashtirsin. Ha? Qanaqa to'y? Ensamni qotirma. O'sha Jamol akangga ko'zim tushib turgani yo'q. O'zing tegib olaver. Nimaga unaqa deyapsan? O'g'illari seni yaxshi ko'radi-yu. Sabriya. Bo'ladigan gapni gapirsang-chi, qanaqasi yaxshi ko'radi? Yaxshi ko'rgan odam mundo keladi, gaplashadi, gul ko'tarib keladi. Avu bo'lsa, menga qorasini ham ko'rsatmayapti-ku. Kim biladi, boshqasi bilan kechalari uchrashib yurgan bo'lsa kerak. To'g'rimi? Yo'q. Kim bilan uchrashadi? Hech kim bilan uchrashgani yo'q u. Siz qayerdan bilasiz? Har doim yonida yuribsizmi? Ayonida yurgan bo'lsang, rostini aytaver. Opangman u. O'ylab gapir. Qayerdan topding bunaqa gaplarni? Qaysi zamonda singil o'z opasiga xiyonat qiladi? Ha endi. Kim biladi? Balki xiyonat qilayotgan bo'lsa-chi? Tushunmadim. Kel, Jamshid. O'tirsang-chi. Biroz gaplashamiz. Nima deysan? Bahrom ishni eplavlarmikin? Eplolmasa, hammasini bo'yniga oladi. Unga ishonmayman. Unda qat'iyat yo'q. Yashashni yaxshi ko'radi. Demak, sotadi. Sota olmaydi. Chunki unga qishloqdagi onasini eslatdim. Sen shuncha sirni qayerdan bilasan, ha? Haqiqiy qotil bu Bahrom. Ikkala do'stni hushidan ketkazib,
jinoyat sodir qildi. Men esa jim turmaganman. Jim turmasdan nima ish qilgansan? Barchasini videoga yozib olganman. Unda bu ish tugatdi. Birdan kayfiyatimni ko'tarding. Tilla xabarni aytding. Bir kunimizga yarab qolar degandim-da. Mana yaradi-ku. Bu Bahromni meni do'stimda qanaqa xusumati bor ekan-a? Bilmadim. Balki shaxsiy xusumati bo'lsa kerak. Undan qasd olganmi? Bo'ldi. Nima qilgan bo'lsa o'zlari biladi. Meni nima ishim bor? Xo'jayin. Avvallari oldingizda qizlar ko'p bo'lardi. Oldin har kunimiz bayram edi. Bugun esa har kunimiz tashvishdan iborat. Tashvish tugadi. Bayram qilavering endi. Bayramlarni sog'indingmi deyman. İstesen bu yerini kızlarga tüldürüşüm mümkün. Yok. Oğlingiz meni o'zgartirib yubordi. Ko'rdingmi? Otasi maishatga boshlasa, o'g'li qaytaradi. Demak, qotillik xabarini qizingizdan eshitdingiz. Shunaqa, qizimdan. Bu xabarni sizga kecha aytdim. Bunda nega kechaning o'zida militsiyaga xabar bermadingiz? Militsiyaga dadasi yo'qolganligi haqida allaqachon aytganmiz. Men xabarni nazarda tutganman. Qizingizga qahramon degan odam aytgan. Ha, shunday. O'sha odam aytibdi. Opa, asabiylashmang. Men o'z ishimni qilyapman. Asabiylashganim yo'q. Qahramon eringizni do'stiman degan. Demak, uni oldindan tanirkansiz-da? Yo'q. Men umuman ko'rmaganman u odamni. Yaqin eshitdim. Erim ham u odam haqida umuman gapirmaganlar. Shikoyat qilingan odam Dilbek sizga kim bo'ladi? Tanimayman. Tanishni ham xohlamayman. O yigit bilan yaqindan tanishmisiz? Yo'q. Uni topdinglarmi? Qidiruv berilgan. Topiladi. Tezroq topinglar. Tezroq topinglar. Jazosini beringlar. Aybi bo'lsa, albatta jazosini oladi. Undan oldin esa bu jinoyat to'la-to'kis o'rganilishi kerak. Unda o'rganinglar. Ishinglar shu-ku. O'rganyapmiz. Eris yo'qolmasdan avval Dilbek haqida gapirganmidi? Gapirmaganlar. Siz Mahmud Kamolovni turmush o'rtog'isiz. Shunday ekan, eng yaqin sirlarini sizga aytmagan bo'lishi mumkin emas. Oxirgi paytlarda kimlar bilandir janjallashganini eshitmaganmisiz? Yo'q. Meni erim
janjal kash bo'lmaganlar. Düşmanları var mıydı? Men bilmasdim. Ama ne? Bor ekan-ku. Öldürüp ketishdi. Opa, bu işte umumi jarayonni olib o'tganda sizga biror bir narsa mantiqsizdek tuyulmayaptim. Bor. Nimaga aynan o'sha yigit erim o'ldirdi? Unga nima kerak? Nima istaydi bizdan? Qachon uni arpasini xomurgan ekanmiz? Shu narsaga hech ham tushunmayapman. Bu narsani hammasini aniqlaymiz, opa. Alo, qalaysan Jamshid? Men-ku yaxshiman. Lekin sen yaxshiga o'xshamaysan. Bu nima deganing? Hammaning o'ziga yarasha haqiqati bor. Bilib qo'y. Bir kun kelib sen ham voz kechilasan. Voz kechilmaslik uchun ishlash kerak. Sen bo'lsa ishlamading. Ittik ishladim. Keyin esa ittik haydashdi. Itlardan bir kun voz kechiladi, Bahrom. Unda sen ham bir kun voz kechilar ekansan-da. Men it emasman, bo'riman. Unda bir uvlasang, tamam bo'lasan. Nimaga menga qo'ng'iroq qilding? Boshimni og'ritish uchunmi? Ojangga ayt. Bugun uning ishi bitadi. Onamga tegmanglar. Iltimos. Sen işini bacar. Qolganini esa bizga qo'yib ber. Bo'ldi, tez orada Dilbek qo'lga tushadi. Uni izini topganman. Keyin uni o'ldiraman. Hamma narsa uni bo'yniga ilinadi. Yaxshi. Bechora sho'rliklarni qara. Yuzlari bir umr sovun ko'rmay o'tib ketadi. Ana intizor o'zini tabiiy chiroyliman deb o'ylayapti. O'shami? Nimasi tabiiy ekan? Yaqinlashib qarasang, qo'rqib ketasan. Lolo ham kelmadi. Kelaman degandi. Ertaga kelsin. Yo haydaladi, yo yaxshilab gap eshitadi. Haytgancha anavi o'xshamagan chiroyli qani ko'rinmay qoldi. Ha, Sabriyami? Shu atroflarda yurgandir. Negadir oxirgi paytda ish ham kamayib ketdi. Yaqinda ko'payadi. Bunaqa gaplashishga ham vaqtimiz bo'lmaydi. Lekin shularni qadami yaxshi kelmadi. Mana shuni kelgandan beri ishimizda baraka yo'q. Nimasini aytasan? Qaynonangga ayt, tezroq haydab olsin. Kundan kunga kamayib ketyapmiz. Ular kemasidan oldin hammasi yaxshi edi. To'g'ri. Janjallar ham bo'lmasdi. Hali qaynonam kelsin, hammasini aytib beraman. Yulduz opa nimaga ko'rinmayaptilar? Kemayaptilar. Mana bulardan bezib yurganmikina? Kecha telefon qilgan edilar. Tez orada yangilik bo'lar ekan. Razmerlarni yozib yubordilar. Qanday baxtli qissana. Shunday insonga kelin bo'lyapsan. Sen sekiroq gapir. Ko'zing tegadi. O'zi seni ko'z qarashlaring g'alati. Ko'zi bor odamlarga o'xshaysanmi? Yo'q, unaqa demagin. Men ham baxtimni topishga harakat qilyapman. Bugun uchrashuvga chiqaman. Omad tila. Bugun kech bo'lmadimi? Kech bo'lgan bo'lsa nima bo'pti? Kechqurun uchrashamiz dedi.
agar niyati jiddiy bo'lsa, maslahat bermayman kechqurun uchrashishni. Xosiyatsiz bo'ladi. Nima qildi? O'zi kechqurun uchrashilik dedi. Nima ish qilar ekan? Nima shahar ko'rmaganmi deyman. Ha, bugun ko'rishsam bilaman-da. Mayli, bo'pti bilganingni qil. Bo'pti. Choy uchun rahmat. Adashmasam, o'sha Dilbek bilan uchastkani hozirlab oldiga birga borgansizlar. Borganman. Birga borganlaringga qaraganda juda ham yaqinga o'xshayapsizlar. Buni nima daxli bor? Singlim. Jinoyat o'rganilayotganda har bir epizod sinchkovlab o'rganilishi kerak. Qotil aniq-ku. Nima qilasiz meni so'roq qilib? Boring, qamang uni. Dilbekning qotilligi hali isbotlanmagan. U o'ldirmagan bo'lishi ham mumkin. Axir, o'z qo'lim bilan men o'ldirdim degan gapini quloqlarim bilan eshitdim-ku. Hop, eshitganingiz rost. Lekin jinoyat qilayotganda uni ustida turganingiz yo'q. Qolaversa, buni isboti yo'q. Taxminlarni barchasi o'rganilib, sud dalillarga tayanib o'z hukmini chiqaradi. Ungacha esa hech kim jinoyatchi emas. Unda tezroq sud qilinglar. Qamalsin. Agar shu jinoyatni u qilgan bo'lsa, albatta jazosini oladi. Tushunmagan narsamiz shuki, nega qahramon degan odam hamma narsani aniqlayapti? U kim? Birdan dadangizni do'stiman deyapti. Lekin bu do'stlar bir yil davomida umuman telefonda gaplashishmagan, uchrashishmagan. Siz qahramon akaga ishondingizmi? Ishondim. Chunki u isbotlab berdi. Isbotlab berganida Dilbek ham o'sha yerda edi. Shunaqami? Shunaqa. Dilbek bilan gaplashdingizmi? Gaplashdim. U o'zini oqladi. Dadamni o'ldirmaganmish. Hammasiga qahramon aka aybdor ekan. İki kişi iki xil narsani gapiryapti. Siz qaysi biriga ishonasiz? Dilbekka ishonmayman. Qahramon bo'lgachi. Nadiz yo'qolgandan keyin Dilbek bilan tez-tez uchrashib turarmidingiz? Afsuski, ha. Lekin faqat ukasi tufayli. Nadiz yo'qolgani haqida xabari bormidi? Bor edi. Dadangiz haqida biror bir narsa gapirmaganmidi? Aytmagan. Nima deb o'ylaysiz? Qotil kim? Dilbek. Ozgina bo'lsa ham xovuringdan tushdingmi? Yo'q, tushganim yo'q. Qoch. Shu yerga sig'dirging kelmayaptimi? Qotiraman. Ertadan kelmayman. Boshqa ish qilaman. Nima ish qilasan? Chelaylarga suv to'ldirib sotasanmi?
Yo'q, nimaga unaqa deysan? Kafe ochaman. Nima? Kafe ochaman? Loydan ovqat qilib sotasanmi? Nimaga unaqa deyapsan, opa? Yaxshi niyat qilgin. Ha. Qolaversa, kichkina bo'lsa ham, kafeimiz bo'lsa yomonmi? Bilasanmi? Yomon emas, yaxshi fikr. Lekin sen oxirgi paytlarda juda xayolparast bo'lib qolyapsan. Ko'p tush ko'ryapsan. Mana bu cho'ntagingda bir tiyin bo'lmasa, nimaga ochasan kafeni? Biznes qilishda birinchi navbatda pul turmaydi. Ishtiyoq bo'lsa bas. Agar ishtiyoqi bor odamni puli ko'p bo'lavergandi, bu dunyoda kambag'al qolmas edi. Tushunding? Ha, aytganday, bugun Jamolaga telefon qilgandi. Seni so'radi. Nimaga? Sizdan so'radi meni. O'zimdan kelib so'rasalar bo'lmaydimi? Seni telefoning yo'q-ku? Ha, aytganday, oylik olsak, senga bir kichkina bo'lsa ham telefon olamiz. Keyin bemalol gaplashtiraverasizlar. Shart emas. Odamni ko'nglida bo'lsa, yaqinlashish telefon bilan bog'liq emas. Ko'rgis kelsa, kelib ko'raveradi. Xo'p. Jahling chiqmasin. Yana telefon qilsa, seni gaplaringni unga yetkazib qo'yaman. Bo'ladimi? Demak, sen meni o'rnimga Jamol aka bilan gaplashib turar ekansan-da? Yo'q, men ochiq ulardan yordam so'radim. Qanaqa yordam? Biznes sirlarini o'rgating dedim. O'rgataman dedilar. Ha, mayli, omadinglarni bersin unda. U kuyov rostanam halol odammi? Yoki o'zini shuna qilib tutyaptimi? Chunki hozir halollikni niqob qilib taqib olganlar qancha? Kuyovingiz zo'r inson. Mehnatkash, oqko'ngil. Faqat hali farzand ko'rgani yo'q. Meni qilayotgan ishlarimni kasofati bolalarimga o'rayotganmikan, ha? Buni bilmadim. Lekin ular juda ham nochor yashashadi. Kuyovingiz beshikchi edi. Hozir beshik savdosi yaxshi bo'lmayapti. Zamonaviy beshiklar chiqib ketdi. Shuning uchun qurilishda ishlayapti. O'g'lim yoki xotinim ularga yordam bermaydimi? Yordam berishmoqchi bo'lishadi. Lekin kuyovingiz mag'rur inson. Ulardan yordam olmaydi. Unda biz yordam beraylik. Chaqirsang, gaplashaylik. Cho'ntagini pulga to'ldiraylik. Biror biznesimni olsin. Ko'nmaydi. Halol ishlab topishni istaydi. Xo'p, yonimizda bo'lsa ishlaydi-ku. Topgan pulni o'ziga oladi. Ertaga sizni kim ekanligingizni bilib qolgandan keyin oilasi notinch bo'lishi mumkin. Chinarli. Bu dunyoda hali ham shunaqa softil insonlar bor ekanda. Ha, bor. Hozir hamma o'g'irlik bilan o'g'ri. Aka ukani, uka esa akani tunaydigan zamon keldi. Nima buncha odamlar tamagir bo'lib ketyapti? Lekin sanoqli bo'lsa ham
kuyovimdagi odamlar bor ekan, hayot davom etadi. O'g'lingiz bilan qachon uchrashmoqchisiz? O'g'lim bilan uchrashishga tayyormikanman? Nima deb o'ylaysan? Qanday uchrashsam bo'ladi? Istasangiz, o'zim uchrashuv tashkillashtiraman. Jamolni biror joyga chaqiraman. Keladi. Keyin esa siz bilan uchrashadi. Qo'rqyapman, Jamshid. Bitimga tufraversa nima qilaman? Yoki undan oldin ayolingiz bilan uchrashsangizchi? Yulduz bilanmi? Yo'q. Qaysi yuz bilan yoniga boraman? Qachongacha bunday bekinib yurmoqchisiz? Shuni bilmayapman-da, Jamshid. Xo'jayin, balki meni urarsiz yoki jazolarsiz. Lekin yo'q desangiz ham o'g'lingiz bilan uchrashtiraman. Uchrashtir, Jamshid, uchrashtir. Albatta. Uchrashtir. Ketdimi, militsiya? Ketdi, Xudoga shukr. Hayronman. Hamma narsa aniq-ku. Nimaga bizni so'roq qilishdi? Ishlarni qilishdi, qizim. Dadangni joyini topishsa, o'sha kuni janoza ochamiz. Nega? Nega dadamni o'ldirishdi? Axir ular dunyodagi eng yaxshi inson edilar-ku. Ularda joni kimga kerak bo'lib qoldi? Yaxshi insonlarni ko'risha olmaydi bolam. Doim oyoqdan chalishga harakat qilishadi. Nechi marta aytganman? Dadasi, unchalik to'g'ri bo'lmang, to'g'ri bo'lmang deb. To'g'rilik ayb emas-ku, oyi. To'g'ri ayb emas. Lekin to'g'ri odamning dushmani ko'p bo'ladi, qizim. Nega? Nega shunday bo'ladi? Axir halol yashash baxt-ku, oyi. Hozirgi zamonda to'g'ri yashab bo'lmaydi. Ishonmayapman. Xayolimda dadam tiriklar. Meni yuragim sezyapti. Bu narsaga ishona olmayman. Ular qaytib keladigandek tuyulyaptilar. O'lganlariga ishonmayapman, oyijon. Bu haqiqatni tan olishimiz kerak, qizim. Tan olmasak bo'lmaydi. Odamlarga bildirib azob ochishimiz kerak. Buncha azob ochishga shoshilasiz. Nimaga buni qilyapsan? Nimadan umid qilyapsan? Dadam qaytib kelsalar choyi. Qaytib kelmaydi. O'lganlar qaytmaydi, qizim. Uy. Shu oyoq kiyimim jonimga tegib ketdi. Kun issiq bo'lganda qo'limga olib yugurib borgan bo'lardim. Qo'yoq kiyimimni ham qo'limga olardim. Biznesni birinchi qoidasi aytilgan joyga kech qolmasdan borish. Lekin men mana shu qoidaga birinchi kundan xiyonat qilyapman. Ay, hammasiga sen aybdorsan. Nimaga xiyonat qilar ekanman?
Pulim bo'lganda bunaqa qiynalib yurmasdim. Taksida ketardim. Qolaversa kutadi-da. Ay. Salomat bo'ling, kelib turing. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. İkide somsa verin. Hop, hazır. Merhamet. Yakımlı işte ha. Rahmet. Sağ olayım. Hop, selamet olayım. Qahramonboyni uyini topishim kerak. Uyga boraman. Keyin uni qo'lga olib, militsiyaga topshiraman. Hammasini tan oladi. Militsiyaga bormasa ham, telefonda ovozini yozib olaman. Alo. Alo Nargiza. Alo Nargiza, nega indamayapsan? Nargiza gapirsang-chi. Nega jimsan? Yoki meni eshitmayapsanmi? Iltimos gapir. Menga gapirging kelmayaptimi yoki? Faqat iltimos telefonni qo'yma. Bilasanmi? Bu işlerin hammasi ukam Kamron uchun edi. Uni tuzataman deb o'ylagandim. Qahramonboy katta pul bergan edi. Pulini so'raganda qaytarib bera olmadim. Keyin u menga shart qo'ydi. Oldimga rasm tashlab, shu odamni o'ldirasan dedi. Rasmdagi dadang ekanligini bilmagandim, xudo haqqi. Dadangni qochirib yubormoqchi edim, keyin kimdir boshimga urdi. Hushimdan ketdim. O'rnimdan tursam, dadang yerda yotardi. Bor gap shu, Nargiza. Eshityapsanmi? Bizni muhabbat qissamiz bunda yakun topmasligi kerak. Uning sahifalari endi yozilayotgandi. Bu hikoya davom etishi kerak. Ertaga nima bo'ladi bilmaymiz. Katta ehtimol bilan bu kurashda men mag'lub bo'laman. Keyin esa qamalaman. Qamoqda qancha yotaman bilmayman. Lekin bu sevgi hikoyasi tugamasligi kerak. Uni sog'inchi davom etishi kerak. Biz ayrilish uchun uchrashmaganmiz-ku. Seni sevaman, Nargiza. Hammasi uchun sendan kechirim so'rayman. Nargiza, mendagi umid hali so'lgani yo'q. Istasang oxirgi marta uchrashamiz. Oxirgi marta seni ko'rgim. Ko'zlaringga to'yib qaragim.
Avval qayerda ishlagansiz? To'g'risini aytsam, avval bunaqa ish qilmaganman. Xo'p desiz. Birinchi marta mana shu qurilishda ishni boshlardim. Shaharli ekansiz. Bizda asosan viloyatdan kelgan ustalar ishlaydi. Bir kun ishlab, 2-3 kun yo'q bo'lib ketadigan bo'lsangiz kerak emas uka. Bunaqa bo'lmaydi, aka. Ayni paytda menga ish juda ham zarur. Oilamni boqishim kerak. Onda siz ish tugash bilan ketasiz, ertalab kelasiz, shunaqami? Ha, yashirmayman, yaqinda uylandim. Tabriklayman. Rahmat. Xotinim bilan yolg'iz yashaymiz. Ha, shunaqa deng. Uyga ketmasam bo'lmaydi. Tushunarli. Sizni ishga qabul qildik. Ertadan ishga kelishingiz mumkin. Avval ustalarga yordamchi bo'lasiz. Ish o'rganishingizga qarab ishlar taqsimlab beriladi. Tushunarlimi? Aka, rahmat kattakon sizga. Umringizdan baraka toping. Rahmat. Xo'p, men ishlarimga qaray. Mayli aka. Sog' bo'ling. Xo'p.